Qani kelin pasha, qo'shnilarga bir kel salom. Voy, ayiqlardan kelin qilsalar-da. Uzr, oyijon, kelinchak kiyimimni kiyishga ulgurmadim, shoshayotgandim ishga. Endi yangi kelinsiz, eringizni chiroyli kiyimlaringizni kiyib kutib oling. Xo'p, bo'ladi. Man keldim. Assalomu alaykum. Nima siz? Eng chiroylisi shu-da, oyijon, eng qimmati yana shu. Ertaga onamni tug'ilgan kunlari, ishxonangdagi animator o'rtoqlaringni olib kelib, bir чётко qilib nishonlamaymizmi? Bo'ldi, yes qilamiz. Oyijon, tug'ilgan kunlaringiz bilan, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Voy, mana buni shirinligini qaranglar. Voy, buni ichidagi barakat. Voy, erkalanishlaringdan aylanib ket. Voy, o'li. Anaqa o'zi ko'pchilik buni ichida chiroyli odam bor deb o'ylaydi. Voy, men ham betimni to'kib o'ynagim kelyapti-yu, uyalyapman-da. Если что, mashinada ikkita ayiqchalik kiyim bor, oyijon.